Fakt 24-da so'rini davom ettiramiz. Yanvar oyining dastlabki dekadasi ham ortda qoldi. Bayram munosabati bilan ta'tilga chiqqan ta'lim muassasalarida yana o'qish jarayoni boshlandi. Maktablarda avvalgi ssenariy asosida o'quvchilar ham offlayn, ham onlayn rejimida 3-chorakni boshladilar. Oliy o'quv yurtlarida esa jarayon to'liq an'anaviy shaklda davom etmoqda. Albatta, o'quvchi va talabalar pedagoglarning salomatligini asrash masalasiga alohida e'tibor qaratilgan. Chunki atmosferamizda virus hamon aylanib yuribdi. Undan himoyalanish uchun karantin qoidalariga qat'iy amal qilishimiz kerak. O'quvchilar uchun bugundan 3-chorak ham boshlandi. Bilamiz, ushbu chorak eng uzun va hal qiluvchi davrni o'z ichiga oladi. 11-yanvardan maktablarda to'liq an'anaviy ta'limga o'tilish ham e'lon qilingan edi. Ammo ota-onalarning fikrlari inobatga olinib, masofaviy ta'lim ham saqlab qolinadigan bo'ldi. Jumladan, poytaxtimizdagi mavjud 318 ta umumiy o'rta ta'lim maktablarida dars jarayonlari boshlandi. Farzandlarimizni ta'lim jarayonini sifatini oshirish maqsadida, ularga berilayotgan bilim saviyasini oshirish maqsadida an'anaviy darslarga qaratiladigan bo'ldi va o'z navbatida xonadonda og'ir xastalikka chalinganlar, uzluksiz bemorlik to'shagiga yotib qolgan oilalarda farzandlarini onlayn tarzda ham dars jarayonlari davom etadigan bo'ldi. Bundan tashqari, 1-va 2-chorakda o'tilmayotgan mashg'ulotlar, ya'ni musiqa, jismoniy tarbiya, tasviriy san'at va tarbiya kabi fanlar ham o'qitilishni boshlaydi. Shu o'rinda aytib o'tamiz, pandemiya davri hali davom etmoqda. Shu sababli maktab ma'muriyatlari ham karantin qoidalariga qat'iy rioya qilgan holda mashg'ulotlarni davom ettirishga harakat qilmoqda. Jumladan, umumta'lim maktablarining kirish qismiga tana haroratini o'lchaydigan asboblar o'rnatilgan. Shunday bo'lsa ham o'g'il-qizlardan va ota-onalardan e'tiborliroq bo'lishlari talab etiladi. Karantin qoidalariga rioya qilish avvalo o'zimiz va yaqinlarimiz salomatligi uchun muhimdir. Oliy ta'lim muassasalari talabalari hamda ma'muriyati karantin qoidalariga qay darajada amal qilmoqda? Bu savolimizga Toshkent Davlat iqtisodiyot universiteti misolida javob olamiz. Ko'rib turganingizdek, binoga kirayotgan har bir talaba va o'qituvchilarning tana harorati o'lchanib, qo'llar antiseptik vosita yordamida zararsizlantirilmoqda. Universitet ma'muriyatining qat'iy karantin qoidalariga ko'ra, tibbiy niqobda bo'lmagan shaxslarning binoga kirishi taqiqlanadi. O'quv xonalarida ham oraliq masofa saqlangan holda dars jarayonlari tashkil qilingan. Maskani o'zimizning sog'ligimiz uchun, atrofdagi do'stlarimizni, qadrdonlarimiz kasal bo'lib qolmasligi uchun taqamiz. Xudoga shukr, mana karantinlar yumshab, o'qishlar boshlandi. Endi o'qishimiz bardavom bo'lishi uchun maska taqib, karantin qoidalariga rioya qilib yurishga harakat qilamiz. Afsuski, o'zi va atrofdagilarning sog'lig'iga befarq hamda belgilangan qoidalarga amal qilmayotgan talabalar ham uchrab turibdi. Ulardan buning sababini so'raganimizda esa, "Biz zarur bo'lgan kitob olib tushib berdim-da, yugurib. Xonani qolib ketibdi. Hozir nima shoshib kelyapsiz?" Sera bordi qo'limda mana.